Assalomu alaykum O'zbekiston futbol muxlislari. Assalomu alaykum yana bir bor. Barcha-barchaga Fransiya poytaxti Parijdan maxsus salomlar. Biz mana stadionga yetib keldik. İnşallah stadion asosiga to'lib boryapti muxlislar bilan. Bu tomonda Real Madrid muxlislari, o'yin tomonida Liverpool muxlislari. Atmosfera dahshat. Va albatta O'zbekiston Parij shahrida. Bunda qanday bayroqlarimiz bor ko'p. Olib kirdik hammasini. O'zbekiston deyodi, kirketdik muammosiz bayroqlarimiz bilan. Sog' bo'linglar. O'zbekiston muxlislariga alangali salomlar yana bir bor.